Assalomu alaykum. Bizni o'z ko'zlari bilan ko'rib, o'z quloqlari orqali eshitayotgan aqli YouTube kuzatuvchilari. Bizning kanalimizga obuna bo'ling. Shunda yangidan-yangi videoroliklar sizga taqdim etamiz. Siz bizni qo'llab-quvvatlang. Podpisatka hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosing. Kommentariyada o'z fikringizni yozing. Ha, aytgancha, like'ni bosib esdan chiqmasin. Siz bizga ishoning, biz sizga ishonamiz. Olg'a, o'ziga ishonganlar. Thank you.
Thank you.
Aku nama Tata. Aku nama Tata. Aku nama Tata. Aku nama Tata.